Judayam mazali, xushbo'y va yumshoqqina tvorogli pechenye tayyorlaymiz. Tvorogga xona haroratida erib turgan sariyog'ni qo'shib, vilka bilan maydalaymiz. Tuxum sarig'i, rozirxlitel, vanilin va shakar qo'shib aralashtirib olamiz. 300 gram un qo'shib, yumshoqqina xamir qorib olamiz. Xamirimiz qo'lga yopishmaydi, lekin juda ham yumshoq. Xamirni tindirmasdan iloji boricha turburchak qilib yoyib olamiz. Oddiy shakar sepib, rulet qilib o'ra olamiz. Nachinkasiga qo'qilgan nachinkani ishlatsak bo'ladi. Ruletimizni figurni pichoqda chiroyli qilib bir tekisda kesib olamiz. Listga terib, ustiga tuxum oqi va shakar sepib chiqamiz. 160 gradusda qizarguncha pishirib olamiz. Pechenye pishish jarayonida oshxonada taralgan hidlarni tasvirlab bera olmayman. Juda ham xushbo'y va mazali hidlar chiqdi. Xushga ko'ra ustiga saxirni pudra sepsak ham bo'ladi. Albatta yaqinlaringizga tayyorlab beringlar. Retsept saqlang qilish esingizdan chiqmasin. Retsept yoqqan bo'lsa, sizlardan like va comment kutib qolaman. Hammaga yoqimli ishtaha.